90-yillar Toshkent shahrida katta bo'ldim men ham o'sha davrda. Anhorlarda cho'milgan bolalarmiz, yopgan nonni bo'lashgan do'stlarmiz. Qizlar bilan kinolarga tushardik, домашний telefonda sirlashardik.